Facebook O'zbekistonni o'gay o'g'li, Instagram O'zbekistonni o'gay qizi, Telegram O'zbekistonni o'gay farzandi, asrandi farzandi. Uzinfo.com degan sayt O'zbekistonni o'gay farzandi emas, o'z farzandi, asl farzandi. Auksion.uz degan sayt bor, bu ham O'zbekistonni asl farzandi. Yoki Go.uz saytlari, yoki O'zbekistonni kino saytlari o'zini O'zbekistonni asl farzandlar. Lekin O'zbekistonda o'gay farzandlar gegemonlik qilyapti. O'sha Facebook, Instagram va boshqa saytlar, yo pulli saytlar, Netflixlar, shunga o'xshagan saytlar gegemonlik qilyapti. O'zimizni bolalarimiz, o'zimizni programmalarimiz, o'zimizni dasturlarimiz, o'zimizni saytlarimiz o'gayga aylanib qolyapti. Tez ishlamayapti. Yetarlicha targ'ib qilinmayapti. Zio.uz.com degan saytlar bor.